Albatta, navbatdagi mavzuimizning qo'shilnoq ichidagi qahramoni Bekobod tumani xalq ta'limi bo'limi boshlig'i Hasan Soibnazarov bugungi kun yangiliklardan bexabar ko'rinadi. U maktab o'qituvchilarini majburiy obunaga jalb qilgan. 57 ta maktab direktorlari bilan uchrashuv davomida gazeta va jurnallarga obuna bo'lish vazifasini ularga yuklagan hamda ana shu vaziyat ijtimoiy tarmoqlarda ommalashib ketgandan so'ng Xalq ta'limi vazirligi muammoni o'rganib chiqdi hamda ana shu boshliqni ishdan oldi. Vaholanki Bekobod tumani xalq ta'limi bo'limiga Toshkent haqiqati, Xalq so'zi, Bekobod ovozi, Ma'rifat gazetalariga obuna bo'lish uchun mahalliy mablag'lar hisobidan byudjet ajratilgan. Va ushbu mablag'lar turib direktorlarni majburiy obunaga jalb etgan boshliq ishdan olingandan tashqari Toshkent viloyati xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i Shukur Burxonovga intizomiy chora ko'rildi. Shu o'rinda aytish joizki, istalgan xalq ta'limi xodimi huquqlari buzilgan holda ustoz ovozi bot Telegram kanaliga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi va Xalq ta'limi vazirligi albatta mana shu murojaatga e'tiborni qaratadi. Va ana shu Telegram bot orqali vazirlikka 1113 ta murojaat kelib tushgan va tegishli choralar ko'rilgan. Shu o'rinda masalaning ikkinchi jihatiga e'tibor qarataylik. Nima uchun respublikamizda chop etilayotgan gazeta va jurnallarga majburiy ravishda obuna bo'lish ishlari hali ham davom etyapti. Agar u mushtariylarini topa olgan gazeta bo'lganda, menimcha majburiy obunaga ehtiyoj qolmagan bo'lardi. Va shuni aytish kerakki, sotib olinglar deyishga majbur bo'lmagan, ammo o'zining mushtariylariga ega gazetalar bor. Ammo respublikamizda 33 million aholi bo'lsa, hech bo'lmaganda 10 million tirajli gazeta yo'q. Albatta, buni ham tan olishimiz kerak va respublikamizda yangi tashkil etilgan O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori bugun respublikamizda chop etilayotgan gazetalarning sifatiga ham to'xtalib o'tgandi. Sifatsiz gazeta, sifatsiz xabarlar, feyklar. Mana bu o'sha G-News e'tibor berdinglar buni. Rasmlar. Bu shuning ichida priloženiye. Shuni ushlab turasizmi? Mana endi reklama. Kreativlik, dizaynni e'tibor beringlar. Mana endi mana sahifalar. Mana buni qaranglar, mana rasmlar. Qog'ozimi ushlaysiz. Ushlagisi keladi, qo'lga yoqimli. Universitet rektori bugungi zamon talabidan kelib chiqqan holda ayniqsa matbuot sohasida faoliyat olib borayotgan talabalarga aniq talablarni qo'ygan va bugun mushtariylar sonini kengaytirish bo'yicha universitetda ham ishlar ketyapti deb ayta olamiz. Va ishonamizki, universitetda tarbiya olayotgan talabalar mayda masalalar atrofida o'rlashadigan emas, balki yirik muammolarni ko'taradigan jurnalist bo'lib chiqishadi.